Ortamızda. Assalomu alaykum qadirdonlar, xudo xolasa biz boshqatdan. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan qadirdonlar, xudo xolasa biz yo'lga otlandik. Bugun Bellur Nova ko'rsatuvimizda ikkinchi turga ketyapmiz, xudo xolasa. Tohir makam bitta gapi bor, bir rovga bir rov deyishadi, biz bir rovga uch rov. Mana Rustam xon, hikmatullo. Shogirdim hikmatullo. Uch kishi bor bugun. Bangladesh kelmoqchimiz. Bu safar ikkita instrumentdan oshmasin debdi. Ikkita instrumentdan xudo xohlasa qo'ldan kelganicha RP saqiganimiz yo'q mana. Qo'llab-quvvatlab turganlarga alohida rahmat. Chetda o'zida mana ko'rib yoramiz mana. Borguncha tayyor uji. Repertuarimiz safariga xudo xohlasa Farruh Zokiribdi. Qo'shiqlari berilibdi. Bizga bu muammo emas, xudo xohlasa. Bosib tashlaymiz. Hikmatullo, nima dedingiz? Qo'shilamiz. Eslab-eslab ashulasini tanladik. Hozir eshitib ko'rasizlar. Yo'l-yo'lakka repetitsiya qilib olyapmiz. Ketdik-a. Ormonlarga qo'nar oqshom go'zaldir olam. Menda yo'qorim tatmas bir dam. Yo'qsan jonim, yo'qsan dildor so'zlar bahor. Ko'zim intizor na bir xat bor. Ortamızda hafalik bor. Uzr aytib senga yuz bor. Izlab, izlab sog' bo'lasizlar, xudo xohlasa kuzatib turinglar, yoradi.